Do'stlar, uydagi stullarni remont qilish shart emas, sababi bu yerda stullarning narxi tushib ketdi. Mixni, molotonni qo'yib qo'yamiz-da, qaranglar. Mana bu stulni qarang, lestva yog'ochidan qilingan attachenta material, ko'ryapsiz, Xitoy fabrikasi material, machalkasi zo'r, chunki botib qolmaydi. Lestva yog'ochidan qilingani uchun baquvvat stul narxi bor yo'q 220 ming so'm. Qancha kerak bo'lsa, dostavkasi bor. Adres Andijon viloyati, Oltinko'l tumani. Qaytgancha videorolik yoqayotgan bo'lsa, bittadan like bosib qo'yinglar. Chunki hozir mana bilan tanishtiramiz 12 talik stullar bilan. Stolini narxi, opsion narxi bor yo'g'i 3 million 100 ming so'm. Xo'p, keyingisi bu yerda rasetkalarni ko'rasiz 3 million 100 ming so'm. Mana bu yerda esa yong'oqdan yasalgani turibdi 320 ga 1.7 yong'oq daraxtidan qilingan narxi 6 million so'm. Ya'ni bu yerda ishlab chiqaruvchining o'zi hech qanaqa olib kelib sotishmaydi, bozorga shu yerdan olib chiqib sotishadi. Demak, videorolik yoqqan bo'lsa, ko'pchilikka jo'natib qo'yinglar, chunki ko'pchilik bilishmaydi shu yerni.